Kesi var mı? Çok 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 Aket tekşireylik dedim. Azdı, pazdı, nime durlani. Kim aldı yükeldi? Hemen kim röstü? Dime gül. Röstü dedim. Kanca falan sen hakkında bilemem. Halkın bir haftı ben. Halkın bir haftı bilemem. Sen telefon kontrolü mü? Ha? Telefon kontrolü mü? Sen ki? Uzu kıldı yu. Yapıldı. Uşu tam uşu yapıldı yu bence. Yapıldı mı? Ha? Kim? Ben şey aramda kutulamamam da aeroporta oturma. Ben familyem başına kaldım. Katıtır, ağın çöğüdü durma, kattır iki saat var. Bana uyumda buladın değil mi? Adres kanaka, maskala maşa başlaka çöğüdü. Az 10 minuta çıkardı, oğlan. Ben gibi vardır, ben kutulma ağzı. Ay, birinci indemedi diye, hatta ki o sana da. Bir de kızıydı oğlan. Hatta ki o sana, kutucana. Ama geldi, kustuydu. Ama kumandaları geldi, piyaz doktaptı, nerede kustuydu, hoşlanıp gitti. Abbas. Halimga qaytmayman. Nima gaplar? Nimalar qilding? Ismim bo'yotdi, qarachi. Biznes xolibmi?
как русские говорящие, я говорю вам, не приезжайте в Москву, не приезжайте в русские страны, здесь пиздец как холодно, ребята. Анталия дегенбезе? Да нет, не это Узбеча вам... Узбеча ятыр, да? Это вам не Анталия, это вам не Бишкек, а? Бишкек тоже было тепло. Тепло, вот, да? Сравнивать с Россией было тепло, понимаете? Вот так вот. А так она с нами, а? Я на варманте. Кем Энгизлер? Кем Энгизлер? Насиб Улмайд? Туркия, узан Туркия, арам. Урганген джоймиз мене, нечи намере, шетта бізе. Урганген джоймиз. Йоп, хаву хавасын хсап кемесе, тек нормальный не? А так нормальный джойкен, кана кану. Яшашки, кчу джойку, ишляп такой. Абризация в кечке, да? Кечсе боле, мощнен арзан, амен арзан, так. Ебичар яхше арзан, мисал чунде. Ну, Сауд, жалаб. Чому асынам? Ану, қамоқхонада ҳам бундан суроқ, жалаб. Ана кириб чиқмаганман, эшитганмиз баби. Умидда. Шунинг учун яхши суроқ жойга кириб олиш керак, ресторан, пестаран. Вот, например, ёки отел, отел, магазин, магазинларга такой. Ану, ёпу жойга хулжонга кириб олса, так яхши ишласа бўлади. Ишлаб анақа қилиб кетса бўлади. Мисол учун гаплашдик. Mana o'kam bilan kelamiz biz. Например, 500 dollarlik oylik misol uchun de, bir oyda mashina olsa bo'ladi, например. Bu keyin taku yaxshiroq uyga chiqib olsa bo'ladi, bir oylada misol uchun. Mashina olmasa-da, boshiga endi bichavat qilamiz. Bishkekda qanday bo'lgan bo'lsa, bundan sal battarroq bo'ladi. Endi Bishkekda ko'rganingiz otel edi-da. Hatto yashayotdik, normalni. Tumchida 3-4 so'm bo'lmasa ham, hatto keladigan joy bor edi. Zozlara qon qon kruf kruf tukedik, ona eski bilan yeni chiqdi. Unaqa deme, unaqa deme. Qo'rqolarlar bo'lsa, ertangi yani kechalashtirgan. Qon qon. Bir yerdan chiqdi. Azgina qoldi, shiga boshladi. Qaysi mana nemis? Ani Zor de mehribon endi yebichar pulni qilib beradi dedi. Moneyskin o'qisak suyniya yosh qo'yib turdi jalab. Moneyskin o'qisak liberotga narsalarni biz suyniya deb yosh qo'yib turdi jalab. Ba unaqa narsa g'alati gaplarni gapirib yorma. Ana narsani aytvor. Ha, to'g'ri bilmaganlikka halol endi. Endi bu yoqqa kelgandan keyin agar musulmonlar endi ba musulmonmiz, ha? Stop, muhammad. Yo, stop emas. Endi yo'q. Ya bilmadik deb biz ham endi o'rasizga uylanganlarda balkim kinemer balkim amaq qilmam emas aytmoqchi bo'lgan bilmaganga halol uni yaxshi akam o'qib qoldi menga bo'lib kalbasa kalbasada izgatovleniya svinini deb yozib qo'ygan ekanda ya'ni cho'chqani anusdan tayyorlangan endi bilmaymiz endi bilmaganga halol ku to'g'rimi ani kommentariyaga yozib yuboringlar bunaqa anunda endi ilmi borlar misol uchun yozib yuboringlar biz bilmadik lekin sirasi o'zi уже составын оқиганимиздан кейин жойга қўйиб қўйдинглар. Секин жойга қўйиб, майли ўзингизлар юринглар деб. Баribir эътиборлироқ бўлиш керак экан. Энди бу ерда халол маҳсулотдан қатдан топса бўлади, энди биз билмаймиз ҳамда. Ўшани ҳисобига ҳозир агар комментарияда ёзиб, мана биз ҳозир нима деса бўлади, Москвани Шолковский деган жойда эканмиз-да. Мана маш атрофда қатдан масалан халол маҳсулотларни топсак бўлади, мана ўзимизни мана бу ерда яқин musulmon aka ukalar bo'lsa yozib yuborishsa xudo xohlasa o'shanga qarab turib biz ham yuramiz-da biz hozir iminda joylash ko'p video olmayapmiz biz oldin joylashib olaylik oldin joylashyapmiz hadi video anaqa qilib yursak g'alatida ham kim oldin kop kotda bolajalar nima qilyapsizlar telefonga ushlab olib jinnimisanlar deydilarda o'shaning uchun ularni oldida emas o'zimiz alohida bo'lib qolgan paytimizda ozgina bo'lsa ham ikkita uy bor Подмосковьеда, Москва, да, уйлар, Подмосковьеда, Брхонали, Москва, но здесь хонали уйлар, бор, российский, граждан Российской Федерации, какие-то мощные, нормальные амаким. А енді, баба, амаким, деп, енді, жалап, 30 жаш, 26 жаш, болы, амаки, еді, осыл болы, ғалаты, деп, просто коп-котты болы, чума су. Шан чу, узымыз, амарасамыз, бор, дуамыз, ате, котоғымыз, ами, о, реальный, просто, осыл болыш, ғалаты, деп, нәрсі, жалап. Chunki amaki yo o'zimizga qiynalaylik duomizda bizlar yashayotganimiz ham Turkiyada ana biz sheyxlarga o'xshab yashaymiz Turkiyaga kelganlarda shunaqa mehmon qilib qo'yganmiz va amaki men puling nima bo'lsa qiyotdilar endi bizga amaki qana narsa bor duomiz ya'ni ana obro'ni tushirmaymiz obro'ni ostindirib tushib anamizdan yeb ketganimizdan bilmasliklari kerak prosta
agar bilsalar ko'zdan tushadi-yu, odam nazardan tushadi, shunaqa bo'lishni xohlamaymiz. Nimanidan qolishni xohlamaymiz. Hali ham mana telefondan, ha, menga TJ'dan qalaysanlar. Yo, kecha bitta joyga bordik-ku, o'shani aytgan. Kecha bitta joyga yashagan bordik-ku, ana. Garajda ismat qilingan ekan, akam gaplashib internetda. Borsa ana borsa kelmas bor-ku, bilasizlar, Afg'onistonda. Borsa kelmas degan joy bor, o'sha yerda oldin qamoqxona bo'lgan, Sovet davrida. Seriozniy qamoqxona bo'lgan. Qatta Afg'onistonda emas, Dalbayev Navoiyda-ku. Afg'onistonda borsa kelmas. Navoiyda. Afg'onistonda borsa kelmas. Spor o'ynamayman men bilan Afg'onistonda. Navoiydagi nima unda borsa kelmas dedi. Qamoqxona, xuyni qamoqxona aytdi. Anaqani aytaman, Afg'onistondagini aytaman. O'tda mana oddiy aytganda Rossiyani hisoblagan Zilfin bor-ku, Zilfin yaxshiroq endi. Eshikdan chiqmaydi. Eshikdan kirasa eshik quplanmaydi. Biz desa, podestda birinchi etajda eshik quplanmaydi. Normalni tushuntirgan Dalbayev. Keyin ichkariga kirasan-u. Qanaqa qilib tushuntirsam bo'ladi? Onangni sizgagina bir balchu bosib ketgan uyga bilmayman. Ana nima bizdan kiradigan xonada 3 ta 4 ta odam yotar ekan. Bu xonada er-xotin bolalari bilan yotar ekan, narigi xonada nankasi eri bilan yotar ekan. Eng qizig'i, uyda har kuni odam bor ekan, nanka bor ekan. Va ona ingliskin qo'shni kirib, nankasi kipetsa ham bilan o'tirmaydi. Hech yo'q. Yo, nankani eri yo'q edi. Nankani o'zida bor edi. Nankani o'zi yashaydi. Eri bilan yashaydi. Yo'q, o'zi yashaydi. Eri bilan yashaydi. Amma kim kelsa eshitasiz hozir. Nanka bor, eri bilan yashaydi dedi. Ona ingliski bir 15 ta yashar ekan-da. Qo'rqib. Yo, yanacha kalavat ham yo'q-da, yer. Yer yotibdi, realni bichavat. Yo'q, yer ham bor-ku. Odam misol uchun itam o'zini dumida bundoq sipirib, bundoq tozalab o'tiradi. Shunaqa iplos. Endi kirib gaplashib ozgina o'tirib, endi ularni ham qo'yini qolmasin deb men o'zim gaplashdim. Gaplashib chiqib qaradim-u. Qaruvchi nima gap, nima so'z. Shu chiroyli gaplashib, endi ularni nima desa bo'ladi. Endi hammada har xil, lekin insonning qo'li, oyog'i but bo'lsa, o'sha narsani tozalasa, uy mayli yomon bo'lsa ham, misol uchun toza, prilichni ushab tursa bo'ladi. O'shani polini artib, sipirib, mana polni ko'rpalarni ko'tarib, endi ko'rpalarda yotishibdi-yu, ko'rpa yastiq qilib, matrasi ham yo'q, yerda polda yotishibdi. Lekin baribir kirdi, shunaqa kir, shunaqa yag'ir, u yoq bu yoq yo'q, qaralmagandi. Mayli, sani uying bo'lmasin o'sha, lekin san o'sha yerda glavniy tochkasi, san o'sha yerda yashayapsan-ku, to'g'rimi? O'shani misol uchun qilib qo'ysa bo'ladi-yu, shunaqa ham bich bo'ladimi dedim-da. Keyin bo'pti, mayli, ertaga xudo xolis kelarmiz deb, keyin yana boshqa joydan kvartira emas-ku, obshagalar bo'lar ekan bo'pti. O'sha obshagalarni qidirib topib, ana kuniga ana 300 rubl, 200 rubl kishi boshiga 5 ta odam yashaydigan kalavatlar, shunaqa joylar topdik katta obshaga. Xullas endi shunaqa joylarda endi yashab turamiz, bir 10 kun, 15 kun yashab turamiz. Ana odamlar obrazatsiya qolgan. Mana shu ham qaytib millatdan-da Qozog'iston bo'zalagan, Toyota'ni kichiq yotirib olganlar. Qarachi, nima demoqchimiz? Bettacha hozir biz qarindoshimiz ham bor-da, yaqinroq. Uni uylari hamma narsasi bor. U anaqani oxirida kelar ekan, sentyabr oxirida kelar ekan. Hozir Qozondami qattidir ekan-da. Qrimda restoranlari, Qrimdami restoranlari bor, hamma narsasi bor. Endi men kelgunimcha deb bitta hozir anaqa qilib turlaring, tutib turlaring. Mehmonxona yapib bu narsa joyida. Men kelgandan keyin qolgan narsa hamma narsani qilib beraman dedilar. Ko'ramiz edi, xudo xolisi boshda tapshirishi, papshirishidami yoki hozir gaplashdik. Shunaqa borib turib turamiz. Yashab turamiz. 10 kun, 15 kun. Keyin ish pishga joylashib olgandan keyin qolganini ham birsi ko'rasizlar. Restoran, ikkita restoranlari bor ekan, do'rn ekan. Qolgan armanli hozircha yashab ketsa bo'ladi, faqat sovuq ekan-da, qaysi mana ana Qashqadaryo, Surxondaryoliklar o'rgangan-da, biz Toshkentliklar bilasizlar, ya'ni ana qo'limiz suvga tegmagan-ku. Temiydi-ku. Temiydi. Yo'q, ana maqtanish o'kan unistamas. Realni bor gapdi, Toshkentliklarni so'rish men hammasi demayman. 70% mana shunaqada, ya'ni tayyorgi katta bo'lganmiz edi. To'g'ri, tan olish kerak. Issiq joyda hamma narsamiz qilib berilgan, obispechenni katta bo'lganmiz edi. Ya'ni og'ir ish qilmaganmiz. Misol uchun Turkiyaga ketganda ham borib hech kim qo'lda ishlanmagan-da. Sirasi biznes ochilgan, ishlangan bo'lsa, otellarda normalni joylarda ishlangan, patamish til bilinadi, kitush til bilinadi. Normal joylarda ishlanganmiz, tako joylarda. Bichavat qilinmagan-da hech qachon. Mana hozir bichavat qo'yamiz. Emin emas, bichavat qo'yotganimizni ham hozir kameraga olamiz. Og'amiz nima bichavat qotganda ham misol uchun hamma bichavat qiladi-yu, to'g'rimi? Hamma hayotida bichavat qiladi-yu. Men yani bichavat qotganda ham boy bolasizmas. Siz realni bichavat qilmayapsizda. Allohga shukr, alhamdulillah pulimiz ham bor, misol uchun-da, ko'timizda mashina, amakim qaqqa chobar yuribdilar.
oq yeb ichar, pe ichar, hamma narsamizni qilib beradi. Dokumentlariga chiqib beradi. Lekin vaqtinchalikda ekan bu narsa. O'shaning uchun sen nimasi bo'ladi? Lekin ko'tarilib ketdi o'zi, babi-yu. Bu aniq u xudo xolasa. Alhamdulillah, inshaalloh ko'tariladi degan. Bitta gap bordi o'zbek xalqida. Oy 15 qorong'i 15 yor. Hozir bizda 15 qorong'ida o'shani bir 7-chi kunlarga kelib qoldik bir. Ya'ni 7 kun turib bersak, amallab bu yo'q xudo xolasa yorug' bo'lib ketadi inshaalloh. Mayli, hozir biz lekin ya pul qiy yo qiynalgan bolalarimizni baribir poddershka qilish kerak. Kommentariya bo'yicha, layk bo'yicha baribir variant qilib undan qilinglar, shu. Biz ham mana bu yerda hozir mayli otkrivenniy hayotimizni olamiz-ku. Xudo xolasa normalni bo'lib ketsa, atak bu tushayotgan, ya'ni internetdan tushadigan pulga faqat o'zimizni misol uchun imini mana shu internet rasxodlari, video, dron, mana shunaqa narsalarni olib, misol uchun agar o'tbetga boriladigan bo'lsa, o'sha narsalarning rasxodini faqat o'tdan olamiz. Atak asnanoy tushayotgan pulni niyatimiz bor, chista aytdimmi? Yana ham takrorlab o'taman. Chista o'sha qiynalgan bolalarga, mana yoda u kimdirga yordam kerak bo'lsa, yoki mana bu yoda har xil ani kommentariyada 100 ta odamga misol uchun shuncha pulni jo'natib yuboramiz, kartelarni tashlaydi. Mana shunaqa qilib chistani qo'yib yubormoqchimiz-da. Chunki sizlarni poddershkada endi bu ham. Xudo xolasa, atak pul kerak emas. Endi pul kerak. Qanaqa taraflama? O'sha iminni o'zimizni chista rasxodlarimizga, o'sha rasxodlarni olib qolib, yana ortib qoladi-yu baribir pulingiz. Pul o'sha internetdan tushayotgan pul. O'shani olib turib, misol uchun yoyib yuboriladi hamma yoqqa. Mana podpischiklarga rahmat jonim. Xudo xolasa. Mana qolsangiz. Shunaqa gaplar. Hozir bizda dokument mana mayi dokument degan joy bor ekan mana mana aytdim. Dokumentlar qo'yamiz. Hozir registratsiya. Registratsiya degan narsa bor ekan, registratsiya qilamiz. Hozir bizani dekabrgacha bergan. O'shani проживание, mana shu yerda registratsiya qilganimizdan keyin 3 oymi, bilmayman, 3 oycha yashab turishimiz kerak ekan. Undan keyin ishlash uchun ruxsatnoma bo'lish kerak ekan. Patent degan narsa bor ekan. Bu ham kishi boshiga primerni 500-600 dollardan tushar ekan-da. Bir 1-2 oy ishlasa, xudo xolisi u patentni ham qo'yib olsa, qo'yganimizdan keyin sekin yo'limiz ochilib ketadi-da bizlarni ham. Shunaqa gaplar. Aloqada bo'lib turinglar, biz aloqadamiz xudo xolisi har doim. Azgina bundoq joylashib olinglar, hozir nima desa bo'ladi, u yoqdan bu yoqqa yurimiz-da baribir. Uy qidiryapmiz, joy qidiryapmiz, ish qidiryapmiz. O'sha narsalarni endi iminda mana bu tog'am mollarida olayotganimiz yo'q. Kameraga olib yurayotganimiz yo'q. O'zimiz alohida bo'lgandan keyin o'sha xudo xolisi fokus 100% mana shu kameraga beramiz. Buni nima bo'lsa o'sha narsani ko'rsatib, sekin-sekin videoga qo'ymaymiz. Balki ishlayotgan joyimizdan ham olamiz. Ha, mana bu yerga ishga kirdik, qanaqa qilib ishga kirdik, o'sha narsalarni hammasini. Haqqi shekilganimiz aytilmaydi, patam ishda. Nima? Nima ish qotganimiz aytiladi, qattaligi aytilmaydi, patam ishda. G'alatida, Mamet ishlaydik. Mana qarab hamma narsani desangiz. Dalbayot, nima aytirmisam, kim nima deydi? Ishlayapsan. O'g'irlik qilmayapsan-ku? O'g'irlik qilmayapman. Hamma joyida mana Mamet rayonida, mana qaysi joyida, mana qaysi. Ha, svetitsa qilib qo'ymaymiz deb. Ha, bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Siz qitishamiz. Ishlayapmiz, mana qa qarachi restoranda ishlayapmiz yoki mana qa deylar. Nes, ja, amarsa aytvorsizlar. Endi qidir kelishatdi. Ha, bo'lib qo'y, qidir kel, amin chiqaror keyin ishdan bo'shab ketib qolib. Mashg'ul bo'lib ketsa, ishdan bo'shab ketasan. Pinjama. Gaping-gapingga to'g'ri kelyapti. Bosh og'rig'lar kelib qoladi degan. Undan ko'ra sat kirib endi bo'ldi. Bosh og'rig'lar kelib qoladi xullas. O'zi shundaqa mana kun bo'yi tremol ichyotimiz, tuzalmayapti. Mayli nima bo'lsa ham aloqadamiz xudo xolasa kommentariya misol uchun anula bo'lsa yozib qo'yaveringlar dushi. Shunaqa gaplar. Mayli salomat bo'linglar aloqadamiz.